Loyihamizning bugungi qahramoni o'z ijodiy ishlari tufayli hozirda ko'p vaqtini Turkiya davlatida o'tkazmoqda. Buning tafsilotlari haqida ehtimol u keyinroq to'xtalib o'tar. Ammo biz dastlab uning butun dunyoda davom etgan pandemiya payti nimalar haqida o'ylaganini bilishga qiziqdik. Oldin har doim shoshilardik, nimadir qilmoqchi bo'ladi, yana ham boyroq, yana ham zo'rroq komfort yashashga xohlardik, lekin o'sha meni turg'izib qo'ydi-da. Bugun bor odamimiz, ertaga yo'q bo'lib qolishi, umuman o'zimizni bosib olishimiz kerakligi va o'sha paytda rosa O'zbekiston sog'indim. Sarvaraning otasi Sayfiddin Odilov ko'p yillar davomida O'zbekiston televideniyasida muharrir sifatida faoliyat ko'rsatgan. Onasi Gulchehropa esa madaniyatshunos edi. Ular bir qiz, 4 nafar o'g'ilni voyaga yetkazishgan. Shuni bemalol aytish mumkinki, qahramonimizning bolaligi ham o'ziga xos kechgan. Faqat bolalikka qaytish xohlardim, ota-onam meni o'tib ketishdi. Ular bolalikka qaytsam ota-onam bo'lishi mumkin degan bo'ladi. Lekin hech qachon bolalikka qaytish xohlamaganman. Sababi biz o'sha Andijonda yashab yurganimizda biz oilamiz boshqa oilalardan anaqa nima deydi? Ilg'or nima deydi bo'lgan va har doim o'zimni anaqa begona his qilardim. Chunki ana qishloq bolalari menga boshqacha qarashardi. Har doim o'zimni o'sha joy egasi emas deb his qilardim-da. Dadamlar ham o'zlari rosa xohlardilar. Yana ham esda qolarli ish qilishim kerak, hayotda nimadir iz qoldirib ketishim kerak derdilar. Keyin institutni olib qolishgan domla qilib madaniyat institutida. Biz o'sha dadam ishi u yoqda bo'lgan uchun biz majbur Toshkentga ketganmiz. Va Toshkentda qishloqiga aylanganman, to'g'risida. U yoqda ulardan oldinroq bo'lsam, keyin hamma uni qishloqqa deb qarashardi-da. O'shuning uchun hech ham ana bolaligimni unchalik sog'inmayman. Eng ko'p xayol surishni yaxshi ko'rardim. Xuddi kinoda bo'ladi-yu. Keyin onam chaqirib qolsa, uf derdim, xayolimi buzdi, voyim derdim-da. Keyin 2-ikinchi sinfdan boshlab romanlar o'qishni boshlaganman. Eng birinchi o'qiganim Askanio, Aleksandr Dyuman Askaniosini o'qiganman. O'shani ichiga kirib ketardim. Keyin romanlarim o'zgarish boshlagan. Masalan, Qo'rqinchli Tehron, uni ham undan keyin o'qishni boshlaganda oyim ruxsat bermaganlar. Lekin har doim dars tayyorlayman deb ko'proq o'sha kitob o'qishga qiziqardim. Umuman o'zim xayol qurardim, san'atkor bo'lish emas. Hech bo'lmasa san'atkordan do'stim bo'lsa ham, hani bo'ladi o'sha paytlarda bizning zamonimizda Tohir Sodiqov eng hani bolalar bo'lib chiqqan paytda boshqacha hani nimada erkin sahnada erkin o'zini tutish bizda yo'q edi. Masalan, ular bilan ko'rishishni o'zimcha xayolim qurardim. Xullas, menga o'sha payt sen katta bo'lganingda ashulachi bo'lasan desa, o'zim ham ishonmagan bo'lardim. Qiziq. Sarvara 4 ukaning opasi sifatida o'zini qanday his qilgan ekan? Undan shu haqda ham so'rab ko'rdik. Opa bo'lgani uchun oson. Agar akalarim bo'lsa, qiyin bo'lishi mumkin edi. O'shuning uchun har doim men ularni o'zimni so'zimni o'tkaza olaman. Xolalarim olib kelardi, yordamchi bo'lishardi. Keyin bizda oilada eng zo'r narsa bordi. Misol uchun ukalarim ham xuddi qiz bolalarda ish qildirardilar. Masalan, bugun ertalab nonushta tayyorlash kerak bo'lsa, bir kun meni kunim, bir kun ukam kuni, keyingi kuni yana bitta ukam kuni bo'lar. Lekin onam aytardiki, senga yana bitta qiz o'rtoq anaqa u ham o'rtog'ing ham sening bola yo'q dedim. Men bitta bo'lish xohlayman derdim. Lekin rostdan ham shunaqa bo'lgan. Sarvara san'atni yaxshi tushunadigan ota-onasi kabi ular yo'lidan borishga qachon qaror qilgan? Vrach bo'laman dedim. O'shanga qarab o'qiganman. Kim birontasi katta bo'lganda nima bo'lasan desa, vrach bo'laman deb aytardim. Hech qachon o'zgartirmaganman, toki o'qishga kirishim paytida vrachlar 12 yilga ko'paygan o'qishi. Agar eslasiz, hozir qanaqa bilmayman. Keyin ayam aytganlarki, yo'q dedi, 12 yil o'qishing rosa qiyin bo'ladi. Ham uyga sovchilar kelish boshlashgan o'sha payt. Keyin onam meni hayotimda 3 ta muhim burilish yasab berganlar. O'sha sovchilikka kelganda, masalan, dadam bo'lganda berib yuborishlari mumkin edi. Ham meni ko'proq vrach bo'lishimni dadam xohlaganlar, lekin onam yo'q deganlar. Chunki anaqa bizning uyimizda haqiqatan boshqa san'atkorlar oilasida ham bo'ladi. O'shunaqa dadam o'sha institut, o'sha muzikalnida ishlaganlari uchun, umuman o'z san'at sohasida bog'liq bo'lganlari uchun rosa ko'p uyimizga o'sha
san'atkorlar kelishardi va meni ayniqsa rahmatli Nemajon Qulabdullayev telefonda gaplashsak ham aytardi, "Sen tembring juda chiroyliksiz. Bitta qo'shiq aytib sinab ko'ring" dedi va har doim o'sha qo'shiq aytardim. Lekin o'sha qo'shiq aytish men uchun har doim qiyin bo'lgan. Va hatto shunaqa paytlar bo'lgan, qo'shiq aytganda yig'lardim, yo'q derdim. O'shanda onam juda ham xohlaganlar. Keyin dadam o'sha payt ko'ndirib aytganlarki, 12 yilmi o'qiydi qizim. Biz buni o'sha san'at institutiga sinab ko'rishga beraylik. Unda teatr va rassomchilik institut bo'lardi. Agar kira olsa, kirsin deganlar. O'shancha dadam menga tayinlaganki, "Mani qizim bo'lish, ya'ni hech kimga aytmaysan. Birinchidan men biz bir-birimizni tanimaymiz" degan. Bu uni teatralni institut olib borganlar. Unda Kosmonavtlar prospektida bo'lardi. O'sha yerga kirasan, agar o'sha yerdan imtihonlardan o'ta olsang, kirasan deganlar. Keyin xullas bitta qo'shiq o'rgatgan. Yana ko'p qo'shiqlar bilan, mash qo'shiq bilan imtihonga kirasan. O'zi jurnalistikaga olib borganlar dadam. Lekin o'shanda ham yana bitta qo'shiq o'rgatganlar. O'sha "Sizni ayvon bizni o'rgilay" Nurxon ariyasini. O'shanda ayam aytganlarki, "Sen qiz bolasan. Sen o'qishing kerak. Har doim masalan seni orqangda bitta suyanchi u turmush o'rtog'im deb o'ylama. Sen har doim kim seni atrofingda hech kim qolmaganda ham o'zingni eplab ketishing kerak" deb meni hayotimdagi birinchi anaqa nuqtani, anaqa deydi, birinchi o'zgarishni anaqa qilganlar, menga singdirganlar, hech qachon esimdan chiqmaydi. Keyin o'sha sovchilar kelganda eshikdan qaytarib yubordi, "Yo'q, bizni hali turmushga beradigan qizimiz yo'q" derdi. Keyin menga ayam o'tirgizib xuddi shu gaplarni aytganlar. Bu birinchi burilishim bo'lgan hayotimda. Qahramonimizning o'zi aytganidek, yolg'izlikni ma'qul ko'radigan, ichki kechinmalarini oshkor qilmaydigan qiz uchun sahnaga moslashuv jarayoni oson bo'lganmikin? Keyin o'sha san'at institutiga borgandan keyin aytdim, jurnalistikaga borganman. Eng fakultetda o'sha uyalmasdan sahnaga chiqish mumkin bo'lmagan, sekin-sekin o'rgatish bo'lgan jurnalistika edi. Keyin o'sha kafedra mudiri anaqa Sherzod Turmatov ovozimni eshitgandan keyin, "Sen nimaga jurnalistikaga topshirding?" deb olib hujjatlarimni muzdramaga topshirganlar. Chunki hamma o'sha institutga agar eslasangiz, kirishdan oldin hammani sahnaga qo'yardi. Masalan, aktyorski bo'lgan, muzdramaga topshirgan, bolalar o'zini "Men shunda zo'rman" deb o'ylagan, lekin hammasini o'zgartirib tashlagan. "Sen unga o'tasan, sen bunga o'tasan" xullas. Meni hayotimni haqiqiy o'zgarishi o'sha yerda boshlangan. Masalan, san'at institutida biz oila bo'lib yashardik. Masalan, ertalab 8:00 da dars boshlanardi. Men uyda 7:00 dan chiqib ketardim. 8:00 da Malvina Hasanova bizga plastikadan dars o'tardi. Kechqurungi 8-9:00 gacha ana etyudlarni o'sha institut o'zida bolalar bilan tayyorlab ketardi. Masalan, bunaqa meditsina institutida ham yo'q. Masalan, qaysi 9:00 dan 5:00 gacha dars bo'ladi yoki 3:00 gacha dars bo'ladi boshqa inson, lekin bizniki 9:00 gacha dars bo'ladi. Va o'sha yerda men o'sha oila bo'lib o'sha domlalarimdan xullas hamma hayotimni men o'ylab fantaziya qilgan narsa o'sha yerda nima shakllangan deydimi, men boshqa odamga aylanganman san'at institutida. Keyin o'shanda birinchi kelib uyalib tursam sahnada, Bahodir Nazarov mahorat o'qituvchimiz, bizni ham kurs rahbarimiz edi, hamma pastga tushsin deganlar sahnadan. Keyin bu ilm dargohiga kelganlar, kimki san'atkor bo'lmoqchi bo'lib kelganlarga biz yordam beramiz, biz bu yerda san'atkor yasamaymiz deganlar. U ham hech esimdan chiqmaydi. Xohlasang 5 yil sahnada bo'l, xohlasang mashda o'tirib tomoshabin bo'l deb aytganlarda, o'shanda menga shunaqa alam qilgan. Keyin ikkinchi darsda etyud ko'rsatishimiz kerak, bizda наблюдение degan dars bo'ladi, kuzatuv. O'sha istalgan hayvon yoki qo'shni yoki shuni kuzatib takrorlab berishing kerak bo'lgan. Men o'shanda ikkinchi darsda men eng zo'ri bo'lganman. Chunki balki men o'sha nima deydi, hech kim bilan gaplashmaganim, o'zimni toza fikrlarim, masalan, o'sha hammadan shunaqa kelmagan uchun men teatralni institutni birinchi ko'z ochib ko'rgan joyim bo'lganda, o'sha uchun men eng zo'r studentga aylanganman. O'qish jarayonida resursga qiziqish boshlaganman va teatralni institutda ikkita fakultetda bitirganman. Birinchisi muzdrama, ikkinchisi televideniye rejissyorligini bitirganman. O'sha RTVda ham 5 kishi o'qirdik, 6 kishi. O'shani Yolg'in To'ychiyev,
Ayub, Sohib, keyin Erdanayev degan yana bitta Komil Erdanayev bor, kursdoshlarim. 4ta 5ta bolaning ichida bitta qiz bo'lib, o'sha Rishtovni ham bitirganman. Talabalik yillari boshqa tengqurlari kabi, ehtimol Sarvaraning ko'ngliga ham ishq mehmon bo'lgandir. Yo'q, umuman bo'lmagan. Umuman meni xayolimda turmush degan narsa nechinchidir planga o'tib ketgan. O'sha hech esimdan chiqmaydi, kursdosh qizim bilan o't metroda, bizda Kosmonavtlar prospekt metroda bo'lganda, o'sha so'raganda, "Sani xayollaring qanaqa? Men zo'r turmush o'rtog'i topsam, turmushga chiqsam" deb aytgan. Men yo'q deganman. Men oldin hayotda shunchaki o'lib ketmay, nimadir qilishim kerak degan maqsad o'shanda paydo bo'lganda, institut. O'zi o'ylab qarasam, yoshligimdan shunaqa bo'lgan ekan. O'sha hayotda nimadir bo'lish, shunchaki tug'ilib o'lib ketmaslik hayolimda har doim bo'la. U qanaqa bo'lardi bilmasdim, lekin o'sha san'at institutida paydo bo'lgan. Chunki dadam aytadilar-da, bu sahnaga chiqib nimadir ko'rsatmoqchi bo'lgan odamlarga aytadiki, bu nima demoqchi derdilar-da, qo'shiqda ham, kino bo'lsa ham, o'sha nima demoqchi degan narsa menda har doim bo'lardi. O'sha sen 5 minutlik qo'shiq aytayotganda, "Sen nima demoqchisan?" degan narsa bo'lardi-da. O'shuning uchun men shunga harakat qilardim har doim. Shunchaki bo'lmaslikka. Xonanda kutilmaganda otasining olamdan o'tgan damlari, anglab yetgan haqiqatlari haqida gapirdi. Andijonga borib kelib, hamma bilan xayrlashib, nima hattoki dadam aytganlarki, "Endi men kuchga to'ldim, men anaqa yana ham kuchliroq bo'laman" deganlarda. Keyin biz endi aytishim joizmi yo'qmi bilmayman, bu endi ibodatlarni aytish kerak emas dedilar. Asrdan shomga yeta olmaganlar, tasavvur qiling. Keyin bozorga chiqib ketdilar-da, men dadamga birinchi mashina sovg'a qilgan edim. Endi bizda anaqa o'zbek oilalarida ko'pincha shaxsan menda shunaqa edi, ota-onamni xursand qilish, ertaga katta bo'lsam ularga o'zimni ko'rsatib qo'yish degan narsa bo'lardi. Onamga qanaqadir nima deydi, menga bergan anaqa tarbiyalari uchun, meni boqqanlari uchun ular rag'batlantirish xohlardim har doim. Keyin dadamga aytdimki, "Nimaga mashinada chiqmadi?" desam, "Yo'q" dedilar, "Aylanib kelay" deb. Shunaqa dedilar. Dadam juda ham shirin ovqat pishirardi. O'sha shogirdlari ham hozir meni eshitib tursa bilsalar kerak. O'sha kuni o'sha masalni qilib o'zim qo'limda ovqat tayyorlayman deb qo'ygan narsalarni biz janozasiga ishlatganmiz. Tasavvur qilingki, oxirgi magizlari bor edi, hech esimdan chiqmaydi. Dadam magizni ishda yaxshi ko'rdi. Shuni og'zida qolib ketgan, yuta olmagan. Oxirgi rizqini ham yutishi mumkin emas ekan odam. Qara deyapman, shunchalik anaqa ekan hayot desa uchib ketar ekan deb o'ylaganman. Keyin dadam bitta aksirib jonlari chiqganda, o'shaning uchun aksirganingda alhamdulillah deyishing kerak. O'sha payt eng seni oxirgi nafasing bo'lishi mumkin degan hamma narsani dadamda ko'rganmanda. 54 yoshdan 55ga o'tganlarda vafot etganlarda. Keyin aytganmanki, hayot shunaqa anaqa ekanda, oniylik ekan deb o'ylaganmanda. Va o'sha payt birinchi balkim katta bo'lgandirman bo'ladi yoki hayotimda qarashlarim o'zgargan bo'lishi mumkin. O'shanda birinchi nimam bo'lgan, o'zgarish bo'lgan hayotimda. Qahramonimiz mustaqil tarzda pul topib, o'zi va oilasiga yordam bera boshlagan paytlariga ham to'xtaldi. Men buni ham ochiq aytaman sizga. Men o'sha aytdimmi, biz maxsus muqim teatr uchun tayyorlanganmizda. Keyin muqim teatrga praktikaga borardik, anaqa qilardik. Rosa mehnat og'ir edi. Keyin televideniya rejissyor bo'lishim ham, masalan, ko'rsangiz, rejissyorlik orqa kadrda bo'lasiz, juda ham og'ir. Keyin men ikkalasini birlashtirayman deganman. Ham pul topishni xohlaganman, to'g'risi. Ham meni o'sha ishlayotgan soham moddiy rag'batlantirishni ham xohlaganman va o'shaning uchun qo'shiqchilikni tanlaganman. Va ikkalasini birlashtirganman-da, masalan, o'sha aktyorskiy va rejissyorskiy bilimlarimni nima qilib qo'shiq aytay, ham pul topay deb o'ylaganman. Sizga qadrdon bo'lib qolgan bu qo'shiq Sarvaraning ijodiy repertuaridagi ilk namuna hisoblanadi. Keling, ayni tarona qay tarzda dunyoga kelgani bilan bog'liq tarixga quloq tutamiz. O'sha Muhabbat sen chiroylisan, Muhammad Yusuf she'rlari, men uni sahna nutqida aytardim. Muhabbat sen chiroyli, muhabbat sen go'zalsan. Qarasiz, o'sha she'rda voqea bor.
kel ko'rishib turaylik. So'rashmayman uyalsang. Xullas ikkalasi birga bo'la olmaydi, ajrab ketishadi. Bitta qo'shiqda hamma narsa bor. Sevadi, sevganini qo'lidan ham tuta olmaydi. Dilmurod Matkarim degan bola yangi chiqqan paytlari edi o'sha paytda. Shunaqa dedi. Domlam, Dilmurodga olib borib ko'ramizmi dedi o'sha vokal o'qituvchimiz. Bitta eshitib ko'r, yangi chiqqan, lekin ana keyin ko'chalar, chang-chang ko'chalar degan ashulani yozgan shirin ana qo'li bor o'sha nimada dedi. Keyin Dilmurodga olib bordim. O borsam Dilmurod ham aytdiki, "A" dedi, "juda chiroyli she'r ekan. Albatta buni ana qilaman. Birinchi sho'x tarona qildik, masalan, o'ynash mumkin bo'lgan. Keyin men aytdimki, "Borsam Dilmurod shunaqa, yo'q" dedim. "Buni eshitadigan qilamiz" dedim. Keyin bo'pti deb ashulani eshitadigan ashulaga aylantirdik. Keyin radioga qo'ydik. Radioda o'zidan-o'zi aylanib ketdi qo'shiq. Keyin o'sha Samandar, Hamraqulov, keyin o'sha bir-ikkita san'atkorlar "Voy" dedi Sarvara dedi, "chiroyli chiqibdi qo'shiq. Menga yoqdi" deyishdi. O'sha san'atkorlar ham o'zi anaqa bo'lishdi. Keyin qo'shiqda anaqa nima deydi? Odatiy bo'lmagan ritm bor. Masalan, bizda qo'shiqda birinchi daromad, avch daromad bo'ladi. Unda unaqa emas. Xirgoyi qilib aytganman qo'shiqni. Daromad faqat o'sha xirgoyidan iborat. Unaqa avji yo'q, hech narsasi yo'q. Bu ham anaqa dedi, e'tibor tortish uchun maxsus o'zim ichimda o'ylab chiqqanman, o'shani shunaqa qilaman deb. Keyin qo'shiq yoz bo'lganiki yoqmadi-da u. O'sha nimaga berishdan oldin efirga. Keyin dedi Dilmurod, "Bizdan nima ketdi? Keling" dedi, "rosa chiroyli. Qo'yaylik" dedi, keyin o'zi aylanib ketgan qo'shiq. Va birinchi qo'shig'imda e'tibor tortgan. İkincisi olmacha, bilasiz. Olmacha, olmacha Yillar davomida tuyg'ular va munosabatlar haqida o'ylamagan qahramonimizning turmush qurish qarori qachon paydo bo'lgan ekan? Turmushga chiqishim kerak bo'lganda hamma turmushga chiqib, "Qanaqa iye" dedim, farzandlar uch katta bo'lib qolish boshlagandan keyin, keyin men aytdimki, turmushga chiqishim kerak. U dadamdan keyin paydo bo'lgan. Chunki dadam har doim meni hayotimdagi erkak hisoblanganda, har doim maslahat qilardim. Biroq nima kerak bo'lsa dadamdan olishga harakat qilardim. Keyin o'shandan keyin paydo bo'lgan. O'sha ehtiyot sezganman o'zimda turmushga chiqish kerakligi to'g'risida. Keyin shunaqa qilganman. Turmushga chiqqanimdan keyin qizim bo'ldi. O'shanda shunaqa o'ylaganmanda qizim paydo bo'lganda, qara, hayotda sendan nimadir olarkan, yana senga nimadir berarkan. Endi meni xaridorim bor, qizim. Qizim meni birinchi taniganda hamma uyda ko'p kelinlar, qizlar ichida meni tanib olardi-da. Undoq qarab, "Keyin sen meni qayerdan tanisan? Hali 10 kun bo'lgan bo'lsa tug'ilganingga" derdim-da. O'shaning uchun unaqa nima deydi? U ham meni uchun bitta yana bitta mo'jiza bo'lgan. Yana bitta hayotimda yana tushuntiradigan nima deydi? Hayot o'zi naqa-ku? Yana hali dadam o'lishlarini ko'rganda tugash va qizim paydo bo'lganda boshlang'ich bo'lganda meni hayotimda aytganmanki shunaqa quvonchli boshlang'ich edi. Mana endi yiroqqa ketayapmiz ayrilib, zor boqasan jonginam, qarolmayman qayrilib. Bugungi kunda bir qizga g'amxo'rlik qilib yashayotgan Sarvaraning turmush o'rtog'i bilan ajrashib ketishiga nimalar sabab bo'lgan ekan? Chunki nimaga shunaqa bo'ldi? Anaqa ikkita qo'chqor kallasi bitta qozonda qaynamaydi degan gap bor. O'sha uchun ko'pincha masalan san'atkor do'stlarim, o'rtoqlarim, masalan ayol san'atkorlarini ko'pincha turmush o'rtoqlari yonida, masalan har tomonlama ko'maklashadi va nima deydi? Ko'maklashadi. Bizda unaqa bo'lmagan. Ikkalamiz ham bir-birimizni orqamizga o'tmaganmiz. Men ham ke demaganman, u ham ke demagan. O'sha uchun o'shanda ham men u ko'p qaror qilardi, buni to'xtatishimiz kerak deb. Lekin men saqlab qolishga harakat qilardim. Keyin kunlardan bir kuni o'shanga tayyor bo'lganimda aytdimki, "To'g'ri aytasiz" dedim. Har bir ayol, bir inson o'zi tanlagan yo'lda yurish kerak. Men bir hadis o'qiganda, "Ikkilangan yo'lingdan yurma" degan. O'shaning uchun men hozir siz bilan yo'limni tanlasam ikkilanyapman dedim-da. Qilaymi, qilmaymi deb. O'shanda o'zing bilganingni qil, o'sha to'g'ri bo'lganini qil deydi. Uzoq bo'lsa ham.
o'sha paytda shuna qaror kelganman. Keyin yana o'shanda bilganmanki, ko'pincha oilani ayol saqlab qolishim qolar ekan deb. Chunki men turmush o'rtog'im 10 marta qaror bergan hayotimizni boshqa bo'lishiga, lekin men 1 marta qaror berganda uni amalga oshirganman. O'shancha hurmatli ayollar qo'lida deb o'ylayman-da. Ko'rmay yashab ketganlar bor baxtiyor. Bilmay yashab ketganlar bor baxtiyor. Qahramonimiz aynan onasi tufayli hayotning muhim haqiqatlarini tushunganini tan oladi. Sarvaraning validasi umrining so'nggi kunlarida ham qizi uchun yana bir zarur gapni aytishga ulgurgandi. Men o'sha hozir esa g'alati narsa aytaman, o'zim ham bilmayman. Shu oxirgi dadam bilan ayamdan keyin men sanalar, yil, hozir dadam qaysi yil o'lgan desalar men ayta olmayman uni. Onam ham bilmayman. Xuddi nazarimda yillar nima deydi? To'xtab qolganim deya olmayman. İnsan yaşaydı, to'liq to'liq men vaqt o'tkazdim-da. Sahnalarga ham anaqa nima deydi? Pul topish uchun chiqardim. Masalan, to'ylarga, unaqaga borish qilardim-da, shunaqa. Keyin bir kunlardan bir kun onam o'tishlardan oldin onam ham xuddi shunaqa gapirib, xuddi ertaga o'ladiganini bilmaganmiz. Xuddi dadamga xuddi shunaqa vafot etdilar va o'sha men ikkinchi burilishda o'sha onamda 3 ta dedim, ikkinchisi farzand ko'rishimda shunaqa degandilar onam. Ukalarim farzandi meniki ham bo'ladi deganda yo'q degan. Sen o'zingni farzandlaring bo'lish kerak degan. U ikkinchisi, uchinchisini ham yana onam o'zi bilib bilmasdan shunaqa qilib ketdi-da. Aytdilarki, hali ham dedi Turkiyaga ketish xayolingda bormi deb aytdilar-da. Men chunki turk san'atiga juda qiziqardim. Ketishni o'ylamasdim. Shunchaki bo'lsa ham, uzoqdan bo'lsa ham kuzatish yoki bo'lmasa o'shalar bilan hamkorlik qilish. Onam shunaqa dedilar. Yedi hayron qoldim chunki onam bizni shunchalik yaxshi ko'rardiki, hatto xo'jayinim uyda yashashiga ham har kuni telefon qilib, kelishimga majburlab shunaqa qilardi. Hayron qoldim. Ki agar dedi, hali ham xayolingda bo'lsa ket dedilar. Keyin men yig'lash boshladim. Voy, aya dedim, shunaqa o'zgardingizmi siz dedim. Keyin aytdilarki, men shu narsani tushundimki dedi. Hayotda dedi, anaqa har doim pulni orqasidan emas, baxt orqasidan ham quvlash kerak. Masalan, biz tirikchilik orqasidan quvlaymiz-ku. Sen dedi, bundan keyin hayotingni faqat baxtli bo'lish orqasidan quvla. Chunki qara dedi, dadang, dadam rosa katta pensiya olaman deb o'ylab, anaqalar to'ldirardilar-da, muharrirlar bilasiz, katta pul olar. Dadang pensiya ololmasdan o'lib ketdi dedilar. Men dedi, bir marta ham kurortga bormadim birga dedilar. Chunki har doim bolam, chaqam, tashvish deb ikkalamiz shunaqa yashayapmiz dedi. Ukalaring ham endi men ukalarim bor, ular uylantirishim kerak. Unaqani ham o'ylama. Ularni ham tashla dedi. U o'zlarining hayotini lekin bizda unaqa bo'lmagan-da. Har doim oilaviy budjet, kim pul topsa o'shuna qilardi. Pulimizni bittasiga nima o'shuna. Unga ham hayron qoldim. Meni onam nima dedim, nimaga bunaqa o'zgartirdi? Nima dedim-da. Keyin shunaqa gapirdilar-da, keyin ertasi kuni mazalari qochib, u o'sha kuni vafot etdi. Men yana katta uchinchi burilishim o'sha payt qarorini oldim-da. Va birga ishlaydigan prodyuserim bor edi, ularga tushuntirdim, birinchi yo'q deyishdi. Endi ishlaringiz tiklab ketyapti, mana har kuni sastab ish. Bir yilcha ularni rozi qilishga harakat qildim va 2010 ayta olaman, lekin 2018-yildan 2019 kutib olish uchun 3 kun oldin, 28 yo 29 kun Istanbulga uchib ketdim. Sarvara endi o'z hayotidan mamnun bo'lishga o'rganganini uning ko'zlaridan anglash qiyin emas. Muhimi, u o'z tanlovlariga ishonadi. Ularni himoya qiladi va ular bilan baxtli. Men hamma narsani qo'yib yubordim. Bu eng katta baxt. Buni qila olish, masalan, siz hozir eng hayotingiz qaynog'ida hamma narsadan voz kechib turib, yo'q deb ketib borish, ma'lumki, ko'pchilik qila olmaydi. Menga ko'pchilik aytadi, nimaga siz pul topadigan joyingizni tashlab, bunaqa pul topish uchun qancha pul sarflashingiz kerak? Xullas kalam, o'shani tashlab keta oldim-ku, men qila oldim shuni. Men hozir meni vaqtim yo'q deb ayta olaman istagan odamga. To'g'risi, men ertaga qo'shiq aytmasligim ham mumkin va o'shanda ham zo'r yashash mumkinligini yashab ko'rganim uchun, to'g'risi. O'shaning uchun
aytaman ki hayotda rostdan ham onam aytgandek pul muhim emas ekan. Men aytdim muxlislarim qolib ketyapti, aytdim ukalarim bor, pul topa olmay qolaman deb o'ylama dedilar-da. O'sha rostdan ekan-da.